Ha, og'zingni ochib olding? Ha. Tilingizdagi shuni tashlayversa, sezdim-da. Yomon be, oyoqlar yuraveryapti. Yomon xumor tutyapti-yu, dadam ham havasni keltirib chekyapti-da. Dada, mana shunday ko'chaga chiqib kelay bitta. Ey, nima qilasan bemahal ko'chada o'tir shu yerda. Bir ota bola gaplashaylikchi. Deb talab bo'shashib ketyaptim, dada. Ko'zlari qorachiq tepaga chiqib ketib qolay deyaptim. Kayf qilyapsiz. Gapirma. Va sen qayerdan bilasan? Men o'qiganman kitobda. Qaysi kitobda yozgan ekan nos haqida? Botanikada yozgan u. Zamburug' bakteriyalar bo'limida. Ammo qara, cheksan chiningni sug'urib olaman bola. Ya. Ha, anaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy bahor loyihasida uy opti. E, sen gapirib eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedi? Chingizxon bahorda E, qanaqa Chingizxon Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashtirib yubording bu. Bashitlar, Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. E, sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qornim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, холодильник da yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmigina? Dadam, man ko'chaga chiqib kelay. Ha, chiqmaysan, o'tir. Dada, men yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mana ko'chada. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q, e. Bo'ldi, yomon tupuraman lekin. Nosimni tupurib kelay hozir. Yo'q, dada, nos bilan tupursangiz zo'r dada.